odamlarning ongu tafakkuri, dunyo qarashini o'zgartirish, ma'naviy saviyasini yuksaltirish vositasi bu kitob. Kitobsiz taraqqiyotga, yuksak ma'naviyatga erishib bo'lmaydi. Kitob o'qimagan odamning ham, millatning ham kelajagi yo'q. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Kalambram tashavoring kelayi. Otini metsin? Hoshim. Hoshim. O'zbekiston xalq yozuvchisi, bolalarning sevimli adibi Xudoyberdi To'xtaboyevning asarlari nafaqat respublikamizda, balki chet ellarda ham ma'lum va mashhurdir. Qo'lingizdagi sariq devni minib sarguzasht romani bolalar hayotidan olib yozilgan bo'lib, ularning sevimli kitoblaridandir. Bu asarda orzu havasga ertadigan chinakam yo'l, halol mehnat, yaxshi xulq va qunt bilan o'qishga ekanligini ta'kidlaydi. Qahramoni Hoshimjonning sehrli qalpoqcha yordamida turli ko'chalarga kirib chiqishi roman sujeti qurilishida muhim o'rin tutadi. Kichik kitobxon har narsaga qodir sehrli qalpoqcha yordam bergan taqdirda ham bilim olmasdan, biror kasb hunarning boshini tutmasdan hayotda o'z o'rnini topib baxtli bo'lmasligiga ishonch hosil qiladi.